Masjidga qo'shni bo'laman degan akalarimiz uchun Qumaru masjidini yonginasida, Qumaru mahallada, katta trassani 100dan 100 metr masofada joylashgan 2,5 sotok maydonga ega joyimizni sizlarga havola etmoqchimiz. Yonginamizda оптовый bozorimiz, katta Korzinka, Qo'ylovga chiqib ketaverish trassamizda joylashgan kafe, restoran, maktab, bog'cha, barcha qulayliklarga ega, o'rtoqlar. Hovlimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Hovlimizni joylashuviga aniqlik kiritadigan bo'lsak, qadrli do'stlar, Qo'ylovga olib chiqib ketadigan yo'limiz. Bu yoqdan kelaverishimizda Qumaru masjidimiz yonginasida hovlimiz joylashgan. Hovlimizni yarmi sotuvga qo'yilyapti, qadrli do'stlar. Fasadlari 9,5 metr, uzunasiga 27 metrni tashkil etadi. Umumiy maydoni 2,5 sotuk, narxi lekin, o'rtoqlar, atigi 27 ming AQSh dollari belgilanyapti sotigiga. Umumiy narxiga to'xtaladigan bo'lsa, 67 500. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joyi bor, hech qanaqa appendikslari bo'lmagan, to'g'ri to'rtburchak hajmga ega joyimizni havola etdik. Sizlarga eng zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Sog' bo'linglar.